Yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar Aladinus kanalidasizlar. Sizlar bilan Madridi bilan Crafts bo'lmoqda. Bugungi videoda biz Madridi bilan 1000 ta ko'chat tekishimiz kerak bo'ladi. Madridi o'zing tanishtir. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda men Madrid. Bugungi videoda 1000 ta daraxt ekishimiz kerak ekan. Yes. Qani bo'lmasam, let's go! Birinchi navbatda mana bu daraxt ko'chatini olib olishimiz kerak. Tepasini qazing. Do'stlar, pastga meni Telegram kanalimni ham tashlab qo'yaman. U kanalda men o'zimning ishlatadigan modlarni hamma, ya'ni animatsiyali modlar va Minecraftga, survivalga kerak bo'ladigan hamma modlarni men tashlab qo'yaman. O'tib obuna bo'lib qo'ying. Tushdimi? Yo'q. Tushmadimi? Bitta yur ketdik. Qayerda bir O'chamiz shakar qamish olaylik. bitta shakar qamish ochib, bu yerda qishloq bor ekan. Tuya ham bor ekan. O, bu yerdan bo'lmasam hozir o'zimizga kerak bo'ladigan narsalarni olib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, nima bor ekan bu yerda? O, bundle bor ekan, yaxshi. To'xtang. Kravatlarni uxlatamiz. Mana bu narsalarni ham olishimiz kerak, somonlarni, chunki bulardan biz non yasaymiz. Faqat u suvda ekan. Galem bormikan? Bor ekan. Hozir galemni inasiligini ko'rsatadi. Menga yog'och ber. Yog'ochim yo'q. Joning ketyapti, ehtiyot bo'ling, o'lib qolmang yana. Yo'q. Shota voralda deb modu bilan yashaymiz. Galemni qayerda deding? Suvda. Galem Ko'zim ko'rmuyor, men ko'rmayapman. Siz ko'rmayapsiz. Kelyapti. Yo'q. Help me kerakmi? Qishloqda yaxshiroq narsalar yasaymiz. To'g'ri, katta daraxt ferma quramiz. Daraxt uchun joy quramiz va o'sha yerga joy quramiz va boshlaymiz. Temir bor. Yo'q. Bu temirga biz To'xtang, Craftus, to'xtang. Mana uni olib qo'ying siz. Mana uni olib qo'ying. Oho. Addushi 3,5 stak chiqdi. 5 ancha chiqib qoldi ekan. Uya. Mana uni sizga 58 ta. Umid chiqdi. Xo'sh, endi o'rtoqlar biz yangiroq yo'l, yaxshiroq yo'l topamiz. Bir pas topamiz. 1, 2, 3. Ana topdik. Mana shu daraxtlarni kesaylik. Ko'rdinglarmi o'rtoqlar, sizlarga videoda tez. Bitta zo'r narsa aytaymi? Orqamizda qishloq bor. Qo'raylik. Kravatim bor o'zim. Qishloqdan 200 million to'platganman. Yaxshi.
Endi biroz daraxt qaziymiz. Qani ketdik. Bu qishloqda ham bratishka Galen bor ekan. Elitda bo'ldi, hozir mana bu qishloqda. Boshqa qishloq o'rnashaylik yo Plains biomidan topaylik. Va bor ekan u yerda ham qishloq, men shaqqa borib turaman. Oy, oy. Oy, men juda zo'r narsalar topib olyapman. Bu qishloq вообще boy qishloq ekan, boylarning qishlog'i ekan. Hamma uyda pashti sandiq bor-da. Hop, mana kelib oldim men bu qishloqqa, bu qishloq. Ay. O'lib ketishimga bir vaqt qoldi. Menimcha mana shu qishloqqa o'rnashsak yaxshi bo'lardi-mikin-da. Oho, uyga ishlaydi. Kattaroqmi ekan qishloq? 17 uy bor ekan. Yo'g'i. Turgan qishloqda. Hop, galim topamiz. Men turgan qishloqda Короче, yo, bizda yangi mehmon bor. Menimcha bu ham biz bilan o'ynasa kerak. Nitrocraft, hello, nima gap? WhatsApp. Yo, what's up? Siz videodasiz, shuni unutmang. Bilgandim, videoga kirib kelishimni bilib turib, ajoyib kirib kelishmoqchi edim. o'xshamay qoldi. Wow, jonim 3. Короче, Nitro, siz o'zingizni tanishtirib olsangiz, ko'p obunachilar biladi, chunki boshidan siz bilan birga o'ynaysiz. Yo, salomlashib qo'y. Yo, what's up, men Nitrocraftman. Qani tanishtirishim mumkin. One Block seriyalarida qatnashgan insonman. To'g'ri. Mana bola Madrid Uzbek degan bolada endi eslab qo'yibdi meni. Rahmat. Eslagan bolani. Umid qilaman kesmam o'chib tashlaysiz degan umiddaman. Albatta. Chip tashlaymiz. Xo'sh, o'rtoqlar, hozirda 50 ta daraxt bor, buni ekish uchun kattaroq joy yasashimiz kerak. Shu joy mana shu joyda katta bo'ladi. Undan oldin biroz temirli asaqalarga o'tib olsak. Qanday bo'lmasam periqotda jinnisi. Hop. Yo do'stlar, mana periqotda jinnisidan ko'rib oldinglar. Men короче 8 ta temir topdim. Nitro nima qilyapsiz? Madridisizchi? Men Hozir mingta narsa yaxshi. Hozir endi bular yordamida lapata qaziymiz, ucholamizga va juda ham ko'p yer kerak bizga, chunki katta qilib quramiz-ku. Menimcha tushundinglar umiddaman. Yo'q, yerdan biror 4 stak kerak-da. Hamma bir stakdan to'plasang ham nitro qandaydir savoblarga ko'ra chiqib shekilli. Nitro o'ynayapsizmi? Hello, Nitro. Endi Nitro o'yna olmas ekan. Juda ham yomon. Mayli, bu chatdan yozib ko'ramiz. Hop. Keling Nitro, keling.
uxlaylik. Dur biraz ishga. Uxlaylik. Uxlayapmanmi? Xo'sh, o'rtoqlar, bizni temirimiz pishibdi. Biz endi hozir mana undan yashaymiz. Maqqa kelinglar. Ey. To'xtang, Alo. to'xtang. Qum loy kerak. Men Muhammad Rizo, sen ham loy qazi. Yo'q, to'xtang. Mana ovqat sizga. Mana oldi, mana u. Kim? Mana Oldim. Jonim be. Öldümü? Oy, hammasini oldimi? Inventaringizni qarangchi. Bo'ldi, oldi. Bitirayam chiqdi. Voy, boshqa ovqat yo'q. Men o'zim watermelon yeb yuribman. Nima? Watermelon meni işte to'xtang bo'lmasam metro. Metroda ovqati bor. Sizda yo'qmi? Men bo'lmasam mana. Mendayam bor. Tashladim 20 bitta oling, mana shuni yeb yuring. Men senga Nima? Yo, shu narsani kutdim. Короче, endi loy qazaylik. Hamma bir stakdan loy qazasin. To'xtang. Давай. Ye, gravel Zo'r, давай. bosib qoldim. Endi metro sen nima qilyapsan? Ey, Madridni Loyqasi bo'ldim bir stak. Ambrikin 2 sotyapti ekan bu. Yo'q, to'xtangchi men brat ko'p suv. Stak loyqasi bo'ldingmi? Menda yana loy bor. Anaqa lapatkamsimda bo'lmaganda 4 saga qo'yib qo'ygan jam bo'lib, hammasini hisoblasa. Men lapatgan singuncha to'playman. Давай. Voy, olmadik qo'ydi. Qo'ydi olmadingmi? Oldim. Men inventarimda boshqa yo'q. O'rtoqlar, короче, biz shunga nima qildikki, hozir endi biz mana undan nima qilishimiz kerak va bu yordamida biz mana bu narsalarni yasaymiz. Van blokda ko'rganmiz, shu narsalardan biz juda ham kerakli narsalar ko'p yasaganmiz. Bizmi? Biz mana. Ko'proq qazib turaman-da. Ikkita Yo, eriganini. Eriganimi? Bir dona yetmaydi menga lekin. Bir dona. Men 2-3 ta yasab turib ko'proq qaziyman deyotgandim loydi. Yo'q, loy yetadi bo'ldi. Hozir menda ham 2 stak bor, 1 stak bitta 1 stak kerak, ya'ni bo'ldi yetadi. Xullas Anaqa Anaqa bloklar kerak. Ana crafting table kerak bo'lsa. Xullas o'rtoqlar, hozir mana shu yerga katta qilib nima qilaman? Qani bo'lmasam kettu.
Yo do'stlar, kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing, chunki bu men uchun juda ham katta motivatsiya hisoblanadi. Endi esa sizlar videoda davomini ko'rishingiz mumkin. Yo do'stlar, ko'rdinglar, shu joyda birinchi qism o'z nihoyasiga yetdi. Orqamizni ko'rsanglar, bir normalniy daraxtlar ekdik. Bu daraxtlarda jami urmanglar. Bu daraxtlarda jami 165 ta 1.65 bo'ladi. Foiz. Foiz bo'ladi. Bizi maqsadim. Yes. Mingtadan. Xullas o'rtoqlar, 25 ta like qilsa ikkinchi qismi chiqadi. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, kommentarlarga o'z hisobingizni, o'z fikringizni yozib qoldiring. Ketdi!